Agar sen banda al-Jabbar bo'lgan Alloh bilan birga bo'lsang, sen g'olibsan. Kelajaging bor. Ishlaring rivoj topadi. Chunki Allohning xohishi doim bo'ladi. Hech kim va hech narsa uni hukmiga qarshi chiqolmaydi. O'zini hukmiga hammani Alloh bo'ysundiradi. Unga esa hech kimning hukmi o'tmaydi. Demak, al-Jabbarning birinchi ma'nosi tuzatib qo'yadi, majburan. Ikkinchi ma'nosi hammadan oliy hukmini o'tkazadi. Uchinchi ma'nosi al-Jabbar jabarut, malikul mulki val malakut kabi. Mulk deganda biz mana shu olamni mulkini tushunamiz, bu dunyoyimizning mulkini. Malakut deganda ko'zimizdan to'silgan g'ayb olamining mulkini tushunamiz. Payg'ambarimiz aytganlar: Subhanazil jabaruti val malakut val kibriyai val azama. Jabarut, malakut, kibriyo va ulug'lik egasi bo'lgan Alloh har qanday ayb-nuqsondan pokdir.